Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Mamuningizni ochmaysizmi? Sizga xat bor edi. Xat? Ha, qayerda? Milliy TV'dan. Voy, rahmat. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Kinemgilar yaxshimi? Rahmat. Uyga o'tinglar. Sog' bo'ling. Rahmat. Dilshod Bekravcha. Bekovich. Yana yo'q. Har doim ishga kechikib keladi. Yana buyruq berishga o'ylaymi? Yana mana bunaqa ko'zoynagini tushirib olib. Nadra. Konsert uyushtirish kerak. Nadra. Xat yuborish kerak. Rahbar aytdimi? Bajarish kerak. O'rgildim. Uni qil Nodira, buni qil Nodira. Jonimga tegib ketdi. Birorta bir damoshlarga bormasam, o'tirishlarga bormasa, biror bir yig'inlarga taklif qilmasa, biror bir bog'larni aylantirmasa, jonimga tegib ketdi. Davom ettiramiz, davom ettiramiz. Ha, ish bo'lsa har doim birinchi o'rinda Nodira. Lekin o'tirishlarga, yig'inlarga borish kerak bo'lsa, Nodiraxon yo'q. Ajoyib. Sizdan zo'r aktrisa chiqarkan. Assalomu alaykum, Dilshodbek Ravshanbekovich. Va alaykum assalom, Nodiraxon. Haligi qoyil. Mahoratingizga qoyil. Bizga milliy kanaldan qayergadir, qachondir, qanaqadir safarga borish kerakligi haqida xabar kelganda. Juda ham yaxshi. Bu aytgan gaplaringiz ham xatda yozilganmidi? Yo'q, Dilshodbek Ravshanbekovich. Sizni juda ham qattiq hurmat qilaman. Mahalladoshlarimga ham siz haqingizda yaxshi gaplarni ko'p gapiraman. Ko'pchilik ishonmaydi-da siz bilan birga ishlashimga. Shunga siz bilan bir suratga tushib, ularga ko'rsatmoqchiman. Qarang, ha. Ayniqsa ko'zoynagingiz, mana bu o'rindiqlaringiz juda ham yarashadi. Xuddi o'zingizga ko'z qo'ygandek. Shunday bir yarashadi-da. Shunaqa. Ha, bizga xat kelgan edi. Xo'sh. Hurmatli Dilshod Kattabekov, sizni MTV kanali Aralash Quralash dasturi ijodkorlarini va aktyor bolajonlarni 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan qadim Buxoroi Sharif shahriga sayohatga taklif etadi. Qoyil! Qanday yaxshi! Men boramanmi? Yo'q. Siz bormaysiz, Nodiraxon. A siz ketsangiz ofis ishlarini kim qiladi? Men bormaymanmi? Yo'q. O'zi har doim konsertlarda oldi qatorlarda o'tirishga ham Sodatxon boradi. Aylanishlarga ham Sodatxon boradi. Men bo'lsa har doim ofisdagi ishlarga yig'irib, ularga kerak bo'laman xolos. Men qarang, Nodiraxon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qolganini keyin yig'laysiz. Hozir Sodatni chaqirib keling. Yana Sodat deyapsizmi? Jonimga tegib ketdi shu Sodatxoningiz. Dilshodbek Ravshanbekovich, Sodatxonga umuman ishon bo'lmaydi. Har doim uxlagani uxlagan. Qilgan ishini tayini yo'q. O'tgan yil esingizdami? Yangi yilda ham uxlab qolgan. Hamma ishimizni chippakka chiqaradi. Shuning uchun Dilshodbek Ravshanbekovich, menga ishoning. Sodatni chaqiring deyapman. Chaqiring. Qani? Sodatxonni tez chaqirib keling. Ha.
deganimni ham sezmaysiz, toba qildim. Hayolingiz qayerda? Yovvoyi kaptarga o'xshab uchirmasdan gapimni eshiting. Boring, rejissyor chaqiryapti. Rejissyor? Ha. Xo'p. Ha, aytmoqchi, rejissyor bu joyga safarga jo'nataman deydigan bo'lsa, xo'p deb o'tirmang. Yo'ding. Yo'dingmi? Ha, bo'pti. Mayli. Mumkinmi? Kela qoling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chaqirtirgan ekansiz? Ha. Nodirxon aytdi. Yaxshimisiz, Saodatxon? Ha, yaxshi. Yaxshi. Siz Buxoroga borasiz. Buxoroga? Hmm. Qachon? 1-iyun kuni. 1-iyun? Hmm. Voy. Azgina qopdi-yu? Hmm. Oy. MTV kanali bayram sharofati bilan bolajonlarga sayohat uyushtirishayotgan ekan. Shunday ekan, bolajonlarga siz qaraysiz. Yaxshi-ku, lekin orada rejissyor bora olmayman. Voy, axir bolajonlar sizni yaxshi ko'rishadi, Saodatxon. Yaxshi-ku, lekin uyda singlim bor-da. Uni tashlab keta olmayman. Ha, juda ham dobalonchi. Mayli, mayli. Singlingizni ham ovalasiz bolajonlar bilan maza qilib Buxoroni aylanib ko'rib kelishadi. Yo. O'zingiz eting unga. Voy. Men qarang, Saodatxon. Siz borasiz. Kelishdikmi? Men? Bora olmayman, de o'rtoq rejissyor. O'ylab ko'ring. Ya? Rahbar odam bilan o'tirib gaplashadimi? Turing o'rningizdan. Yo. O'tira qoling, Saodatxon, o'tira qoling. Xo'sh, demak, siz borasiz. Kelishiga. Mayli. Ketaveringmi? Bora qoling. Ha. Aytgancha, tag'in yo'lda uxlab qolmang-a. Kelishdikmi? Yo'q. Umuman uxlamayman. Kechasi ham uxlamayman. Umuman uxlamayman. Ketursa maylimi? Ha. Bora qoling, bora qoling. Bunaqada meni jini qilib qo'yishadi bular. Qachon kelishadi kimlar? Chaqirdingmi o'zi? Chaqirdim. Soat necha bo'ldi? Ana bu harakatlar. Hamma yig'ildimi? Sizni Sodiqni ham chaqirdilar, ketding. Yuringlar, hamma. Sodiqni ham chaqirdim. Voy, endimi? Hamma kelsin. Hamma qani. Kiringlar. Shu tamidi? Aniqmi? Tamadi? Ha, shot. Chaqirishgan. Sekin. Nima nima qilish kerak? Assalomu alaykum. Chaqirgan ekansiz. Mohi, qo'shilib ol. Kim Mohi? Kel, hamma bir tekis. Nima kech qoldinglar? Xo'sh. Kech qolganingiz bo'ldi. Milliy telekanaldan. Xat keldi. Qanaqa? Qanaqa? 1-iyun bolalarni himoya qilish kuniga Buxoro sharifga sayohat. Qo'yin. Eshitamiz. Lekin bormaydiganlar ham bor. Kimaga? Bilmaysan-ku. Kim milliy telekanal oshxonasini portlatib yubordi? A? Kim? Kimniki? Xo'sh, bilmadingiz. Qaysi biringlar portlatib yubordinglar? Biz portlatib yubordik. Voy. Kichkinalarimizni. Mana ko'rdingmi, hadi kichkinalar. Masalar. Kichitro turtiringlar. Kichitro. Yaxshi. Hozir hal qilamiz. Nima qilamiz? Bip. Bir hafta kelmagandim-ku. Ha, to'g'ri. Bip.
Osilada boshqa hech kim qila olmaydi bu ishni. To'g'ri, to'g'ri. Biz qilmadik. Biz qilmadik. Kela oldinga. Buxoroga borish kerak. Jig'ariz. Bizga hech kim olmaydi. Sotib. Uzib bo'lmaydimi? Bo'l. Xo'p. Ro'yxatdagilar. Sochiq. Tish pastasi. Tish cho'tkasi. Xo'p, ko'proq ovqat olinglar. Xafa. Xo'p. Mana shularni olib olasizlar. Xo'p. Endinga avtovokzalda soat 11:00 da ko'rishamiz. Hozirmi? Yo'q. Portachta oldi o'ylash kerak edi. Hayır. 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 Hayır, ustoz. Hayır. Soda depa. Ha? Biz ham borsak maylimi? Jon, soda depa. Jon. Iltimos. Sizni ham borasizlar. Voy, hamma narsani tayyormi? Aniqa? Bahorona aylangingizga keldim. Yo'q. Voy, voy. Kirmoqchi. Xo'p. Bahoronga borarmish. Qani qarab tursin. O'shamat. G'oya bor. Ketdik, ketdik. Qarab turinglar sizlar. E? Soda tepamlar-yu. Assalomu alaykum, soda tepa. Yaxshimisiz? Nimaga kelmading? Imtihonlarim bor edi-da. Buxoroga boramadim. Voy, Buxoroga ketyapmizmi? Ha? Hammani yig'ib olib kelasiz. Hop, hop, hop. Hop, hammani yig'ing. Hop. Esingizdan chiqib qolmasin. Ha. Indinga. Indingami? Ha, ha, indinga. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir aytaman, hozir. Hop, hop bo'ladi. Ha, zo'r bo'ldi. Voy. Ana. Hoppa. Ana. Acha, mata yorma. Yaxshi. Voy. Acha, mata yorma, buxorga boraman. Voy. Sanmi? Ha. San Buxoroga bormaysan, men boraman. Voy, men bormaymanmi? Yo'q. Voy, nimaga bormayman? Chunki sen hali kichkinasan. Adam ruxsat bermadilar. Shu bormaysan-da. Hali qarab turing, akamga aytib beraman. Voy, yo'q, aytma, aytma. Ayt, akamga aytma. Men senga shokolad beraman. Xo'p, hozir beringchi. Ma, rahmat. Qara, aniq aytmaysan-a? Yo'q, aytmayman, aytmayman. Bo'pti, mayli. Xo'p. Yo'q, yo'q do'stim, iloji yo'q. To'g'ri tushuning. Agar iloji bo'lganda, yo'q demasdim-ku. Acha. Mayli aka, telefon qo'laman. Xo'p. Acha. O'cha. Acha. Qunsa chamchi, Buxoroga ketyaptilar. Voy, Buxoroga? Ha. Nimaga meni xabarim yo'q? Ertaga 11:00 da avtovokzalda sotadigan kutib turarchilar. Voy. Yana nima ekan? Bekorlarni beshtasini yebdi Quddus. Ha. Assalomu alaykum. Voy uchi. Va alaykum assalom. Voy buva, qalaysiz? Qayerga yo'l oldingiz? Buxoroga? Oo. Kim ruxsat berdi? Dadamlar? Ko'p yolg'on gapirmang. Ishonmasangiz telefon qiling. Qiling. Tekshiramiz. Ha. Qiling telefon. Alo, eshitaman. Alo, assalomu alaykum. Dada, yaxshimisiz? Yaxshi dam olyapsizlarmi? Bu Buxoroga ketaman deydi. Ha, ha, xabarim bor. Bormaysan, men boraman. Xabaringiz bormi? Bor, bor xabarim. Inningga ketishar ekan. Ozmuncha pul berib qo'ydi, o'zing kuzatib qo'ygan. O'zing qara bosh qo'shib tur. Ukang va sening. Tushundim, dada. Xo'p bo'ladi. Xo'p, yana qo'ya. Yaxshi demoqlar. Xo'p, dada.
Voy. Voy yana bering. Rahmat aka. Yana qo'shing, yana. Yana mi? Ma. Qolgani keyin. Ha, mayli. Rahmat. Yana qancha kerak bo'lsa jo'natib yuboraman. Borasan, qayerda bo'lsang aloqada bo'lasan, tushundingmi? Ha, rahmat. U bu kamchilik bo'lsa telefon qilgina. Xo'p. Voy. Mancha bormaymanmi? Voy, nega bormaysiz? Biz siz bilan Disneylandga boramiz. Ura! Uniki, mana! Ha! Dunyodagi eng yaxshi aka kim ekan? Uhu, men. Ha, yig'ishtiryapsanmi? Ha? Bu yo'lga qorni ochgan deysan bo'ptimi? Ha. Buni choqib ichasan novvatni borgandan keyin. Yana qorni og'rib yurmasin. Yig'ishtirib oldingmi? Ke senga qarashib yuboraman. Yo'q, o'zim ko'raman, bering. Ke, qarashib yuboraver. Voy. Opeynikimi? Bu jon o'zimning oyoq kiyimim yirtilib ketdi-da. O'shanga opamnikini olib turdim. O'rtalarini ajralib qolmaydi dedim-da. Voy qizim. Opa ertaga nima kiyadi? Men ularga aytdim, 2 kun maktabga bormay turing deb. Opa maktabga bormasa bo'lmaydi-yu. Yana 2 kun. 2 kun bu narsa qilsa bo'lmaydimi? Ha. Mayli. Bir amallaymiz. O'ylab biror narsa toparman. Rahmat. Ke joylashtirib ola qolaylik. Ana buni pastroq qolamiz. Buni solaym? Sol. Ha, buni ham solamiz. Keyingisini. Ehtiyot qilgin, xo'pmi? Ha. U yerdachi to'polon qilib, a? Gapga kirmasdan yurmagin, xo'pmi? Buni ham solish kerak. Qani ocha qolaylik. Ana. Qop ketdi-yu. Voy. Mana buni ham solamiz, navbatlarni ham solamiz. Keling, o'zim ham ko'raman. A qarash bor edigandim-da. Ha? O'zim ko'taraman. Sizni beliz yorib qoladi. Yo'q, ke. Ke. Qoching. Ona qizima, bo'lmasa-chi, men kiyimlarimni almashtirib chiqay bo'ptimi? O'zim kuzatib qo'yaman. Ha, ona qizim bo'pti. Qo'yib turaman. Ha, xo'p. Ha, onasi. Nima bo'ladi bularing? Olib kana ularing. Ha, xo'p, hozir mana. Albatta, o'g'il. Hozir. Mana ularni tayyorlab qo'ydim. Olib ket tezroq. Bu nima bo'ladi bu? Bir kunda yeb qo'yadi-yu bularingni. Bar. Ertalabki nonushtani o'rab qo'yadi. Hammasini olib kel. Shokoladni ham beraymi, yeyman. Hammasini olib. Polvonim mana. Vatta o'g'il. Baraka top qotir. Ha. Mana dadasi. Ana. Ancha narsa bo'ldi. Qalle, o'g'lim, qalle. Yig'ishtirlaring hammasi. Onasi tezroq. Yig'ishtir. O'g'lim. Ularni qo'yamiz. Hamma ovqatni o'zing yegin, birovga bermagin, xo'pmi? Ana. Yana nimalar kerak o'g'lim? Dadasi mana. Somsalarni ham soldingmi onasi? Mana buni olib ketmadim. Balki kerak emasdir o'g'lim. Kerakmi? Kerak. Kerakmi? Dur. Bolam kerak dedimi? Kerak. Orqangdan jo'natib yuboraman. Ha, bu ham kerak. Pianino hammi? Pip. Jam. Balda. Ha? Pip. Pianino ham kerak dedimi? Kerak onasi. Qo'lda tibragim yetganlar. Hamma kerak narsani olinglar deganlar. Ol o'g'lim. Hammasi yig'ishtir. Yig'ishtir onasi. Bolam birinchi marta uzoqqa jo'natyapti. Onasi. So'g'alib qolaman. Yana chi yig'lading onasi? Tez sol. Nima? Hamma ketyaptimi? Ey, kim ketyapsan u polvonim mana. Mana ham sol. Sal, hammasini sol. Qorning och qolmasin, xo'pmi? Mana bu joyim har doim to'la tursin, xo'pmi? Haliga o'rtoqlaringdan so'rading, ular nima olgan ekan? O'rtoqlaring bilan nima ishing bor, to'g'rimi o'g'lim? Sal, hammasini sol. Mana dadasi buni ham solamiz. O'g'lim, sen ketur. Men hammasini orqangdan jo'natib yuboraman.
Hamma? Ha, pitsami? Go'shtli pirogmi xo'yatdingmi boya? O'shani ham olib chiqib bor. Hozir, hozir. Hozir. Ana. Xo'p bo'ladi, dadas, mana. He, hammasini olib kel. Ha, ha, hozir. Ya namuncha kidlading, olib kel bu yoqqa onasi. Kidlaysan, olib kel. Mana dedik. Ketdik onasi. Sen kattasini olgin. Mani kuchim yetmaydi ularga. Men ikkita kichkinasini olaman. Yana man. Man narsaga man. Attag'i. Ey onasi, tezroq yurmaysanmi? O'g'limiz ketib qovatdi. Tez, bal, bal, bal tezroq. Bola qod dedim senga. Ha! Voy. Hamma narsalarimni oldim. Pichoqchamni oldim. Kim kechalarimni oldim. Zaryadkamni oldim. Telefonimni oldim. Pasportimni oldim. Chiroqni o'chirdim, gaz o'chirdim. Dazmolni o'chirib, ishini qiladim. Mohi! Chiq! Xo'p. Muncha baqirvoras. Ketdi, hozir avtobus ketib qoladi. Bo'ling, bo'ling. Uch og'riq. Oğlum. Labay. Eng muhimi kitob o'qish. Xo'p. Sen dars qil. Sen olim bo'lish uchun tug'ilgansan. Olim bo'laman. Va albatta olim bo'lishing kerak. Tushundingmi? Oyinga ham qo'ng'iroq qil. Esingdan chiqmasin. Darslaring qilib, uyga o'zbayin bajatdi. Men bergan topshiriqlar hammasi adoyi. O'qi, ilmga chaqqa. Abdallaqam. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Kel, kel. Qiynalib qolma o'g'lim, o'zim olib ketdim, o'zim. Yuring, yuring, qara. Yur, yur. Ovqating vaqt-vaqti. Ha, hali sinfdoshlaringa ovqating berma, ha? Och qolib qolasan. Hech kimga berma. Ammo hech kimga berma ovqatni. Ha, faqat o'zingga. Hayotda. Qani, suv ichib ola. Ketinglar, onasi kech qotgan ekan, tezroq yo'qlaring. Hop. Ha? Voy, assalomu alaykum, siz o'shamisiz? Hali. Yangi yildagi qorbobo. Ha? Doktormi? Yo'q, qorbobo, qorbobo, yangi yildagichi? Qorbobo. Yo, yo, yo. Voy. U mana Hasanim, men Husanman. Chiqinglar. Ha. Chiqinglar, chiqinglar, Toshkent Samarqand yo'nalishiga ketadi. Chiqinglar. Bu qayerdan keldim? Hozir ota-onasi tashlab ketdi. Ota-onasi tashlab ketdimi? Ha. Hamayli unda. Farangiz. Oy, voy ona qizim, ber menga. Voy, men yordamlasha qoling. Ko'taraman. Farangiz, ozgina tap qo'yganim bor edi senga. Ha. Yo'q, pul kerakman. Ha, bo'lmasa shu avtobusda borib kelaman. Ha, xo'p. Bo'lmasa-chi, sodda peni gapiga kirgin. Boshqa joylarga ketib qolmagin, xo'pmi? Voy ona qizim ey. Yur tez tez, chiqib kech qolmagan bo'laylik-da. Ana turishibdi. Bo'l tez tez. Ey, to'xtanglar. To'xtanglar. Bo'la qo'l. Da-da-da. Ana, hop, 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 hop. Oppa. Oppa. Tezroq bo'lay, kech qolmaymiz. Tez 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 bo'l, tez. Kech qolamiz. Qani, Buxoroga borib aylanib keladi. Buxoroga boraman. Qani, hop. Qara, ko'zingga qarab yurgin, tushundingmi? Sochlaringni tarab uyaltirmagin meni. Aziz akasi deydi, shimlaringni qoq. Ey, mana qara. Qachongacha orqangdan yuraman men seni? Bo'ldi. Qara, bitur. 1, 2, 3, 3. Acha, mangiyam, acha. Bu nasi? O, ana. Akasiga. Mana shunaymiz, ha? Ehtiyot bo'gina. Voy, xo'p, xo'p, ha. Chiqib hammasi sinda. Ha, bo'ldi. Mana mana. Oy, urush ketmayman, ha? Mana. Hamma yig'ildi, mana kelishamiz. Qarab turib yerdan. Siz olim bo'lishingiz kerak. Kitob o'qigan. Ay, chiqib qoling. Ajoyib ketdi.
Ajoyib odamlar ekan chiqdi. Ay. Ey, sapog'ini qo'l suqib ketardim. Men o'rgildim. Hamma chiqdimi? Ha. 3 4 5 6 7 8 bo'ldi. Joylashgan. Bola bo'lmasa, men birinchi bo'lib qabilasi kitobdan o'rganish kerak. Hop, kelinglar. Ketdi. Hayr. Aladigan bo'ldi, qo'l qopdi. Oy borib, omon qayt. Ha, oy borib omon qayt bolam. Men bolam olim, bolam bolasi ham olim bo'ldi. Suv ichishdan chiqmasin, suv, suv. Bobim, suv ichida nima bor edi? Suv ichida, a, o'zligi bilishadi. Tez borib, sekin qaytishadi. Qara. Voy! Voy! Ey! Ey, siz ham borishingiz kerakmidi? Ha. Voy! Avtobus ketib qoldi. Ha. Yo. Ya, yuring. Mana bilan ketasiz. Yana bom suv berdi ichim. Voy Boburjon, baraka top o'rta. Qora chiroyli shahar bo'lsa kerak. O'zi ham chanqab turibdi-ma. Agar Toshkentga kelsam, ikkita suv olib beraman lekin. Sen suv berasan. Sarva, kamroq ich. Uy. Nima bo'ldi? Shu kerakmi-da hozir? Biz bilan qolib ketdik-ku. Soda tepamga endi nima deymiz?
Bola qani o'yin. Ular ketib qolishdi. Yurlaringlar, yugur. Yugurding, yugurding. Qayerda ekan? Yugurib yuringlar. Qara. Qatigan. Voy. Ana. Ana. Ana tutas yurdigi. Ketdi. Qolishdi. Qidirdigi sizlarni. Sizlar topdigi. 1 2 3 Bu kim bu? Bu qiz ham oyasini yoqqatdi. Voy, mayli. Bo'pti. Aziz, o'tir tur. Xo'p, qarab turgin. Oyski bo'lib ketsa kerak bu qizi. Biz ham Sodat opam yo'llari borishga pul top keldik, xo'p. Opma. Mayli, yuringlar. Ketdik. O'tir tur, xo'p. Xo'p, ketdik. Nima qilamiz? Etdi men senga o'yin qilmadim. Nima? Mana ku telefoni. Hozir 1 daqiqada olib ketishadi. Voy, ko'rmayapti menga. Ana, ha? Ana. 1 daqiqada kebob ketishdi. O'chib qoldi-yu. Masa ketdim. Hadim selfie ko'rmagin dedim. Hamma yoqda chiq, chiq, chiq tushirdi. Ay, nima qilamiz endi? Hozir to'xtanglar, o'ylayman nima deb. Ana o'kidan so'rayapti, qani yur. Yur, yur, yur. Ketdik, ketdik. Telefoningiz bormi? Sal bor to'xta. Yo, yo, yo. Assalomu alaykum. Telefoningiz yo'qmi? No, no. O'k, telefoningiz yo'qmi? Assalomu alaykum. Telefoningiz yo'qmi? Armela bolalar, kelinglar bolalar mana, joylaringiz bor mana. Yo'q, yo'q, yo'q. Eshitaman. Yo'qolib qoldingiz, yo'qolib qoldingiz. Agar bizga qarz berib tursangiz, Toshkentga borib sizga jo'natib olamiz. Jo'natib olaman. Deb turamiz. Buyur. Turamiz. Ozgina berib turing, iltimos. Ketosi bo'lib Toshkentga. A tuppa tuzu bolalarga o'xshaysizlar yo. A boshqa narsa o'ylab topolmadilaringmi? Aldimayanmi? Aldimayanmi? Ha, bor, boshqa yoqda qilib hunaringni. Pulmish. Endi nima qilamiz? Bu shaharda bitta odam yaxshilik qilaydimi? Hech kim yordam ham bergisi kelmaydi. Hech kim ishonmayapti-da. Anta qana so'roq kerak? Ketdik. Pul ham bermasalar-chi? Telefon bordir. Xo'sh-suribs. Kullaymiz ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar bolalar. Buxoroga. Buxoroga. Mayda bir qo'yamiz. 80 mingdan ketyapmiz. Hammamiz gap. Voy. Har biringizlarga. Namuncha qimmat. Bu qo'rqmaymiz bitta kinga. Qazra so'chdilar bo'ldi. Nima deganinglar bu? Voy. Borganda beramiz shuddi. Borib beramiz. Voy, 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 shima aytma. Ular ham bermadilar. Bermadi. Qanaqa bo'ldi o'zi bular? Buxoro mana Buxoro, Buxoroga. Masonga yetdim. Charchab ketdim. 10 ming yetdim. Olamiz dedim. 3 ming yetdim. Ichamiz dedim. Bilyapmi? Yo'q. Qani? Menda ham yo'q. Menda bitta soat bor ekan. Yo'q. Lekin qondi. Rizo ochdi. Mana boshqa qolib ketdi men. Lekin kichkinalar ham bordi. Qattan topamiz. Kichkinalar ham bor. O'tsa turlar. Zo'r qo'y keldi. Yur. Ketdik. Yana nimani o'yladi? Assalomu alaykum. Assalom. Kelinglar. Bizga to'xtaning hech bo'l. Bu 30 ming, bu 50 ming. 30 mingsan. 5 daqiqada olib kelamiz. 5 daqiqa shoming beradi. Bir to'xtang, to'xtanglar. Ana olib kelasizlar? Ana. Ishondim. Bo'l. Hey. Tezroq olib kelinglar, do'konni yopaman. Hop bo'ldi. Hello. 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 Shopback. Shopback. Yes, yes, yes. Shop. Got it. Yes, yes, yes. Money, money. $50. Oh, very good. Very good. Very good. Okay, okay. Very good. Good, good. Okay. Oh. 50, 50. Maybe $80. 100. Put it in there. No, no, no. No, no. 100. 100. Okay, okay, okay. Very beautiful. Very beautiful. Yes, yes. Okay, okay, 50, 50. Yarashdi, sizga yarashdi. Money, money.
Da hamjam jolas. Oy, Ravon. Ketdi. Sekin ber boshqa ketdi. Hoş geldi. Ayna, sekerak yigirma bilasiz. Bu qatlanamiz. Ketadi. Yaxshi bo'ldi, maydalab olganimiz. Aha. Endi bor ovqatlanamiz. Qo'y, to'g'ri. Mariyam ostida. Kichkinalar qatib o'tkizdik. Kichkinalar qatib. Ana yo deydi. Ey, yur. قدیمی و ناقران بخارا ساده تپه ساده تپه توری ساده تپه بالا کانه بالا بای Bolla. Bolla qani? Bilmayman. Qayerdamiz? Buxoroda. Bo'bo. Voy. Voy. Moh. Mohi! Ey Buxoro. Ay. Bolla qani? Bolla qani? Bolla qani? Yo'q-ku, toping bollani. Top berasiz. Qani bolla? Qayerdan bilaman? Voy. Voy. Nimaga bilmaysiz? Ey, haydovchi sizmi? Men sizga enaga emasman. Xo'p. Ey, ayol kishi shuna quray tortib uxlaydimi, a? Toshkentdan chiqdik, yotdingiz, Buxoroda uyg'ondingiz. A, baribir qarashingiz kerak edi. Ey, men sizni boru, bolalaringiz qarab turishga majburiyat olganim yo'q. O'zingiz toping bolalaringizni. Menga qara, yur, o'zimiz qidiramiz. Ey, yur. Ey, o'rgildim. Eplolmasa, ishingni o'zgartir. Ey, ko'zingiz ochib kelmaysizmi? Mashinaga qaraymi yo bolalaringizga qaraymi? Yo yo'lgami? Sizni bo'libdi. Changitmay turing. Topi. Bu zumrashalaringiz boru. Menga anu. Anu, suv berib qo'yishdi. Suv? Ha. Qani suv ichdim, mazam qochdi. Keyin Samarqandda bir marta to'xtadim, xolos. Keyin Buxoroga qachon keldim? Yo bolalaringiz hozir Buxoroda? Yo, bilmasam. Samarqandda. Samarqandda? Yoki bilmasam yana endi o'zingizku qulab keldingiz. Qana qilib topamiz endi? Ko'chingizni ochib kelsangiz bo'ladi. Ko'rmadinglarmi? Yuringlaring, shaxi, mahi qilib. Ko'zlaring ochlaring kerak edi. Cho'pirsanligi nima? Mayni ochilikmi? Bollarni tergarmishman. Uyga keldim. Yo, sen kasbingni o'zgartir. Yo, men kasbimni o'zgartiraman. Bo'ldi, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Bola yo'qotib qo'ydi. Kichkina bolalarim bor. Ay, qanaqa bo'ldi? Boshda ko'rinish qanaqa ular? Qani? Biz kichkina yomon bu. Ko'rmadinglar? Yo'q. Ko'rmadinglar? Buxoroga cho'qlab keldi. Bolalar yo'q, endi mendan to'kyapti. Qanaqa yo'qoldi? 2 soatdan beri baqirib yuribman shu yerda. Ay, 2 soatdan beri tomon borib ketdi. Bitta men bor ekan yonimda. Yomon bo'pti. Yaxshilab qaradinglarmi o'zi? Men mashina haydaymi yo bolalarga qarayimi? Rasmlari yo'q-mas o'zingizda? Rasmlar bor. O'sha rasmlarni ko'rsating, odamlarga tarqating rasmlarni. Hamma rasmdan ko'rib barkim sizga qidirishar. Nima bo'ldi? Oqchiydi. Yuragim sig'may turing. Bolalarim yo'qolib qoldi. Bola yo'qolib qoldi? Ha. Qanaqa bola? 7 ta bola. 7 ta bola? Qanaqa qilib?
kichkina bola ekan, qizli ekan. Mana o'shalarni yo'qotib qo'yibdi. Mana tuda xoli bor. Shunchaki yaxshi bola edi. Topamiz. Topamiz. Siqilmay topamiz. Tuzilishi, ko'rinishi bor edi. Ha, yetdimi? Semiz. Mana tuda xoli bor. Bittasini Bachu ko'rganlar bo'lsa top berishar, yordam berishar. Semiz bola ham bor ekan orasida ularni. Hammasi topiladi, topiladi. Topatiramiz. Siqilmay. Men topaman hozir. Oxirgi marta qayerda ko'rdinglar? Ha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bola yo'qoldi, bola. O'ylayapsizmi? 7 ta bola yo'qolibdi. Mana shu ayol bor-ku, uxlamaganda bola yo'qolmasdi. To'g'ri. Toshkentdan Buxoroga kelguncha uxladi. To'g'ri gap aytasan. Milisa topadi. O'zi nima gap, a? Men qaray, bola yo'qolib qoldi. Quvnoq bolalar edi, shirin bolalar edi. Siz yig'lamang, o'zingiz bosib oling, o'zingiz bosib oling. Yo, yo, yig'lamang, yig'lamang. Topamiz hammasini, yig'lamang. Xuddi sizga mana dumbo qilib bola edi. Mana bu yerda xoli bor edi. Xoli bor edi, mana shu yerda xoli bor edi. Kichkina-kichkina bolalar bor edi. Topamiz hozir, topamiz. Qanday yo'qolgan? Qiz, qizlar qanaqa edi, qizlar? Qizlar mana o'riq qilmaydi. Bo'y bola. Unda bo'lmasa bunday qilamiz. Sizlar shovqin qilmasdan bu yerda to'planib turmanglar. Siz men bilan mahkamaga yuring, bu yerda hammasini gaplashib olamiz. Yuring. Mahkamaga nimaga borar ekanman? Bola sizga mi borasiz mahkamaga? Meni bolam emas. Mana bir bola. Yo'q. Bola uniki. Ha. Sizniki mi bola? Yo'q. Haligi Toshkentda bolalari. Nega mashq qildinglar? Shoshmang, siz gapirmang umuman. Kechirasiz. Quloq solinglar. O'zi bola kimniki o'zi? Siz kimsiz? O'qituvchisiman bolani. Unda siz kimsiz? Shopirman. Sizchi? Siz hech kimsiz. Bari ishingizni qiling. Mayli, xo'p, xo'p. Baring. Xo'p, xo'p. Uzr. Boshimni qotirasiz? Tarbiyachisi, haydovchi, ikkovingiz hozir to'g'ri Samarqandga qaytib borasizlar. Xo'pmi? Samarqandga. Voy. Adashmasam bolalar o'sha yerda qolib ketgan. Yo, yo, men bormayman. Men bormayman. Ey! Ya, men bormayman. Ey, qarang. 7 ta bola yo'qolgan, tushundingizmi? Siz javobgarsiz. To'g'ri. Yo'q, yuring mahkamaga, o'zim borib qo'yaman. Samarqandga boraman. Sizlarga topshiriq. Hozir men Samarqandga registonga telefon qilaman. O'sha uchastka nazoriga, xo'pmi? Ana endi Milisani aytganini qiling, rasmdan tarqating. To'g'ri, o'shaning oldiga borasizlar. Men telefon qilib qo'yaman hozir. Qani ikkovingiz mashinaga. Qani tezroq bo'linglar, bo'linglar. Chiqinglar. Yaxshimisizlar bo'ldi? Ha, yaxshi, yaxshi, rahmat. Biz Buxoroga olib borib qo'yamiz. Buxoroga. Bo'ldi, mayli. Qani ota-onangiz? Ota-onamiz. Buxoroda. Buxoroda, Buxoroda. Pulingiz bormi? Ha, bilaman, aka. Ja, ko'pchiliksizlar-ku. Hammasi bilaman, aka. Mayli, mayli. Qani, o'tiringlar. Mayli, o'tiraman. Kichkinalarni chiqazaylik. Xo'sh. Bir. To'xtaylik. Bir. Bo'la qo'y. 3 4 5 6 7. Ana kiringlarchi. Mana bu. Bo'la qo'y. Qarqa chiqib chiqib. Ana. Hop. Ana.
Ana, ketdik amak. Samarqand yoqdimi? Ha, yoqdi. Keldik. Chiyli. Keldik? Ana. Vau. Shota to'xtaganman. Vau. Chiyli. Hop, hop. Ishi uchmayapti. Chiyli. Choqa. O'rgildim. Yoqilg'i nima bo'ladi endi? Voy. Ha, qat ketishdi. Qani, ha? Xo'sh. Qatin topaman. Gapirsangchi? Xo'sh. Voy. Men bunday qilasiz, o'zingiz hammasiga siz aybdorsiz. Topib bering bolalarni. Nega men aybdor bo'laman? Voy. Siz zumrashalaringiz menga anu suv ichib qo'ydi. Suv? Ha. Men mazam bo'lmadi. Mashinadan tushib, shundan kelsam. Ya. Yo'q, bola yo'q. Gapaylantirmang. O'zicha hammasiga siz aytasiz. Nima gap o'zingiz tushib qolasiz, a? Tushar ekansiz, a meni uyg'otsiz, bo'ladimi? A? Bo'ladimi? Men qaray. O'zi boru, sizga ham zumrashalaringizga ham erak emasman. Nega uxlaysiz? Qaramagansiz. O'zingizdayib. Mashina qarab o'tirardim. Yo'q. Siz aytasiz. Uxlamaydi. Mana bu zumrashalaring uyqu qilmasdi. O'zichi, akingiz yaxshi ekan-da. Hasan. Men qaray. Nima? Endi boru. Menga boru gapingizni qilmang. Siz o'z bolalaringizni toping. Men mashinada bo'laman. Xo'pmi? O'zingizni topinglar. Bolalaringlar. O'rgildim. Uyqushi bo'lgan sani. Yur, o'zimiz topamiz. Qatta bo'lishi mumkin ko'rsatibdi. Qatta bo'lishi mumkin abi. Boyagi mesele amaki etudilaku, mesege boriladi. Balki mesege borarmiz. Yuragim sıkmayı duray. Katta yürgen eken hapı bolla. Balki mesege haber kararımızı. Saadet, Saadet. Kuzlarımge karın. Ha, siz. Cevapkarlikke tartelesiz. Bugünden başlap. Siz ballarge betibar bolgarligingiz tufayli. Cevapkarlikke tartelesiz. Hamma suçun. Hali javob berasiz, ha? Sen musodat? Qani meni bolam? Qani meni bolam dedim senga. Ha? Agar top bermasang, boshingda yong'oq chaqaman. Va bitta do'mboq qilib bolam. Avayla bosib, ko'z qorachig'imdek katta qilsam, sen nimaga uni yo'qotib qo'yarkansan, ha? Nimaga? Topib ber bolamni. Qamatib yuboraman bolamni topib bermasang, bildingmi? Topib ber bolamni. Ha? Nima? Gapiring siz. Hammasini gapir bo'ldingmi? Siz gapiring. Nima deb gapiring? Topib ber bolamni deb bo'ling. Mani film og'ir. Topib ber bolamni. Bitta gap eplab gapirolmaysiz. Bularni yuvoshligiga qarama bildingmi? Bu yerda hammasini men hal qilaman. Meni dumboq qila bolamni topib ber. Topib ber. Topib ber deb bolamni. Ko'zingni o'yib olaman. Topib ber. Topib ber. Yo'q. Agar militsiya xonaga borsak, ishxonaga xabar keladi. Boshqa yo'lni top. Qattiq qidiramiz. Ketdi-ketdi, o'limdan so'raymiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolalar ko'rmadingizmi? Yo'qotib qo'ydim bolalar. Semizgina. Kichkina-kichkinalar ham bor edi. Qani? Mana, itdi bolalar. Rasmi. Mana. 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 Bu moxi. Aha. Mana, Sarvar. Mana yuzda xoli bor. Ko'rdim. Osongina. Ko'rdim. Pastda yo'qdi. Ha? Ko'rdingizmi? Semizmidi? 2 soat oldin nari yugurib yurishdi. Semizmi? Ha? Pastga bor. Semiz. Yo'nam bor. Qo'y. Yur. Topas. Rahmat. Rahmat. Yur. Rahmat. Ana yetib keldik Buxoroga ham. Ukam, Buxoroga keldik. Ana Buxoro. Yetib keldim. Turlarni. Tush. Qani? Shila. Voy.
Mana Buxoro. Qani? Buxoroni qara. Necha chiroyli. Ha, juda ham chiroyli, juda ham. Endi nech pul bo'ladi? Ha, 100 mingdan kishi boshiga. Yetadimi? Yetar ekanmi Sarvar aka? Yetar ekanmi Sarvar? Qani berchi? Beruv. Mana, mana aka. Mamnun olib qo'y ekan. Menga mana shu yetadi. Rahmat aka. Rahmat aka. Rahmat. Yaxshi bola bo'lib yuringlar, ota-onalaringiz aytganini. Xo'p bo'ladi aka. Ketdik. Qani, ketdik. Mana mana bilasan? Semizi 100 ta qolba. Mana ozg'ini. Kichkinalarim bor edi. Ko'rdinglar? Qayergadir ko'rgan tushmagan mana. Ko'rishibdi. Qayerda? Qidirish o'raylikmi? Ha? Qidirishamiz, bu yoqqa, bu yoqqa yuringlar. Shu odam, yuring. Topilmadi-ku. Ha, endi nima qilamiz? Fikr bu. Aha. Melisaga borsak-chi? A? Melisaga. Militsiya? Melisaga? Rahmat. Uf. Yur, o'zimiz topamiz. Ey, shoshmang, shoshmang. Qayerga boramiz? O'sha yerga boramiz. Apa. Yur. Wow. Mashhur labuxovsku. Ketdi yuraylik. Ketdi yuraylik. Qani qani ketdi, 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 ketdi. Qani. Uy. Mağdavr, ha? Sən yoxdumu? Hə, yoxdu, lakin qarnım açdı. Az çatdı. Qani toxsam söz. Nə qılamız? Yuraylik qani. Qani qani yuraylik. Ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolani ko'rmadingizmi? 7 ta bola. 7 bola. Qanaqa bolalar? Mana, hozir rasmlar bor. Ana. Mana, mana bor rasm. Yo'q. Qayerdan keldinglar? Bitta xona bor. Voy. Toshkentdan. Toshkentdan? Toshkentdan? Ha, Toshkentdan. Toshkentdan kelib, bola yo'qotib qo'ydinglarmi? Ha. Ko'rmaysiz, yo'qotib qo'ydim. Yo'q, yo'q. Militsiyaga xabar berish kerak. Rahmat. Militsiya topib beradi. Rahmat. Yur. Sog' bo'ling. Soda pa, endi nima qilamiz? Bolani yana topolmaymiz-ku. Ichib tur, yuragimiz sig'may tur. O'z qilib turibman. Az xas. Trings,
sud kelyapti. Rahmat, o'tiring. Ayblanuvchi Sodat Ibragimovnaning sud ishi boshlandi. Marhamat, qoralovchi. Boshlang. Rahmat. Bobir. Sodat Ibragimovna. Siz bizani olib ketmadingiz. Voy. Yana 12 qo'yardingiz. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. O'rtoq sudya. Bularga eng og'li jazo berishingizni talab qilamiz. To'g'rimi, bolalar? Jazo. Aybdor bo'ldingiz. Voy. To'g'rimi bo'ldi? Bobir. To'g'ri. Fatximaga. Ana. Shomilovga. Ishni saqlansin. O'z ishingizga mas'uliyatsizlik bilan qaraganingiz uchun o'yinga ozodlikdan mahrum bo'lishni talab qilaman. Xavash kerak. 10 yil? Yo'q. Nima? Voy! Voy! Para-para-parangiz, bularni hammasi kelishib olganmi? Menga qaranglar, hisob qilinglar. Bobir! Qarab tur hali. Olib ketish kerak edi Sodat Ibrakiyovna. Qata biling. Qoralovchi, yana guvohlaringiz bormi? Mana o'rtoq sudya, bizani guvohimiz bor. Chaqirtirgansiz. Qani Sherqo'zovoy, keling. Mana guvohlik bering endi. Sherqo'zi, voy, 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 voy. Gapingizda ya? O'rtoq sudya, ularga eng katta jazo berishni so'rayman. Chunki bizga hamma kichik bo'lganlar. Ish vaqtida uxlab qolganlar. Voy? Yo'q, yo'q. Qulamadim. O'rtoq sudya, ishonmang. Atiga 5 daqiqagina uxlab qolman. Ular aybdorlar. Do'stlarimni hammasini yo'qotdilar. Ikki chiqmayman. Ikkinchi u umuman uxlamayman. Rahmat guvoh, joyingizga o'tiring. Rahmat. Aydor, aydor, aydor. Jazo beramiz. Yo'q, yo'q, qo'shilmanglar. Qo'shilmanglar. Marhamat, Doqlovchi, siz nima deysiz? To'g'ri, 10 yil beri qarash kerak. Voy, men advokatim. Men advokatim. Bularning yo'llarini olmasa ham bo'ladi. Doim bizga 2 qo'yardilar. Voy, 2 qo'ygan bo'lsa bekorda bekor qo'ymagandirmiz? Voy, ham men yopishdim 2-ga. Men o'z qoshimdan ishimni topshirdim. Hurmatli sudya. Hammasiga javob beranglar. Topshirdim deydimi? Voy. Advokatam. Rahmat. Hammasi tili bir bo'ladi. Yana nima qilaman? Turing. Sud hukm e'lon qiladi. Hukm. Ayblanuvchi Sodat Ibragimovna. Siz o'z ishingizga layoqatsizlik qilganingiz uchun va ish vaqtida uxlab qolganingiz uchun 10 yilga ozodlikdan mahrum etildingiz. Bugungi sud majlisimiz tugadi. Men mahbus 786-chi ma'yus boqaman qamoq darchasidan. Uxlab qolganligim uchun jazolanmoqdaman o'quvchilarimdan. Boshqa qilmayman, iltimos meni kechiringlar, men aybdormasman. Iltimos kechiringlar meni. Menda emas ayb, atay qilmadim. Yo'q, yo'q, yo'q. Kechiringlar meni, kechiringlar. Iltimos. Menda emas ayb. Iltimos.
کیچی را خلیله. تری یه نخلب کردی. نخلب گلیم یو؟ کوزم ایله لبته. وای میگه خرا. شیر دو تر خوب سوگی بارب کلمه. سینم یو قلب قم مگی یه نه؟ ها. اتر سوم کم شب اتر بی. بزگیس کریم اس مگی. شب دور سوم کم م. یو. بابته هاست کلمه. Kanne açtı. Kanne. Kat düş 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 düş. Yine ana bana uyladı. Ana şimdi zor bir toparız. Şimdi gedoçilik kılamsan. Ne diyeyim? Uzumuzu pişettiğimiz bile toparız. Ana. Şu cilde merak çölümü kuratayım bir gör katlanayım. Karı, çıkayla sakın. Folbinga borish kerak. Qanaqa folbin? Bashorat folbin. Ha,
Bashorat qolbi? Hamma kimni nimasi yo'q bo'lsa, darhol bashorat qolbi. Topadimi? Albatta topa. Menga qara, anu yo'qolib qolgan bolani ham top bera olaydimi? Ha, topadi, topadi. Menga qara. Boramizmi? Boramiz. Qayerda turadi u? U ham shu yaqin atrofda. Qayerda? U ana ko'chadan kirib, chapga yurasiz. To'g'riga chapga. Ha. Chuy. Aniq topadim ish qilib. Aniq topadim. Menga qara, yur, borib ko'rab. Bo'ldi. Topadi. Bashorat qol. Anqayma. Bashorat qolbin yesingdan chiqmasin. Alo. Qo'lingla. Yana ikkitasi ketdi. Kelinglar. Issiq kabob. Kelib qolinglar. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelinglar, kelinglar. Kelinglar. Shashlik bering. Nechta shashlik? Mayli, sizlar kirib, choy-choyga qarab turinglar. Assalomdan. Bollarni ichkariga joylashtiring, mehmonlarni qarang, qarang. Ha, ha, choylarga qarang. Bizga 20 ta. Chiqadi. Bo'l. Yo, 20 ta emas. Ha. 25 ta. 25 ta? Aniq. Bor, bor, chiqadi. Bo'ldi. Ha, bo'ldi, rahmat. Siz kirib turing. Asomiddin? Ha, bolalarga qarang. Mehmonlarga qarang. Ey, qanula. Voy. Ha? Va. Shashlik. Voy. Masa qilib ovqating. Masofat. Yaxshi keldinglar? Voy. Shashlik qani? Shashlik. Sarvar, ovqat qani? Yo. Sen sana deb och qolamizmi? O'z sensan-ku. Ovqat qani? Ovqat qani Sarvar aka? Ovqat. Shashlik qani? Yeb qo'ying mamasini. Sen fakat özünü öyleysene. Ha, doğru. Fakat özünü öyleysene. Totele bitti de gebereyle, hey, değil mi? Konum ama açıldı. Biz hani konumuz açıydı. Neysen? Biz hani kutluysan mı? Doğru sana. A, biz hani kumayla yaş bala oynamıysan mı? Top be top. Bu, fakat özünü oynaydı bu. Konum açık etti de. Şimdi oynamaydı. Masala kutup kutup. Toxta turlar. Bab oxirgacha kutish kerak edi. Kelama. Voy, qayerga ketyapti endi bu? Qayoqqa? Qat ketyapsa? Qayoqqa? Hozir, hoz. Qani? Qayoqqa ketdi? Qat ketdi. Qayoqqa ketyapsizlar? Qani? Qani? Qat ketyapti. Opa. O'tib turlar. Manimchu yana shashlik kelgani ketyapti. Voy, qat ketdilar. Kim pishirdi bu shashlikni? Kim qildi bu shashlikni? Top beringlar. Kim pishirdi bu shashlikni? Kim? Hey, kim pişirdi? Kim? Hey. Ne? Dobili! Dobiles nabi! Kim? Hey. Akçotanı giriydi! Hay, hay, hay! Hani? Hey! Hay, hay, hay! Hay, kim? Hani? Ha? Tinçliyim mi? Ne mi oldu? Siz pişirgen misiniz? Hem ne gibi yapsan? Siz pişirgen misiniz? Şaşlığını mı? Hı! Man pişirdim! Şunu siz pişirdiniz mi? Tinçliyim mi? Şu şaşlık ismi oldu! Ha? Şırı şaşlık peki. Şırı ne ki? Ha? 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 Cüdyem! Yumshoq aka! Yumshoq aka! Ha? Gap bo'lishi mumkin emas. Shunda g'ichcha tushirdim. Yumshoq aka. Yo'q. Shunda bizga yana. Ha. 20 ta. Bo'ldi, men qilib beraman 20 ta. Bo'ldi. Hozir, hozir, hozir. Yo'qga bo'lsa bo'ldi. Ey zo'r shashlik. Ha. Ey zo'r. Zo'r gap yo'q. Achchatdan.
Yeni 20 ta chashlida. Sizlar mehmonsizlar. Biz tomonga bir kelib qopsizlar-da. Bu gal kamchilik bo'lib kelibsizlar. Kengal ko'pchilik bo'lib kelibsizlar. Albatta kelaman. Buxoroga kelib ol. Meni kabobimga kelinglar. Men sizga kelaman. Ja, qoyil qoldim. Ja. Reklam qildingiz, ha? Hammani ichida. Rahmat. Yana kelinglar. Yana kelaman. Qorin to'ydi. Rahmat. Aralash quralash guruhining eng faol bolalaridan biri bu Farangiz. 100 sepkilli qizimiz, eng sersavolimiz, shumtakamiz doim bolalar bilan urushib tortishadi. Ha, aytgancha, Bobur ham juda shu ko'pincha narsalarni besoroq oladi. Oxirgi marotaba besoroq olganiga qattiq jazoladim. Bu o'g'irlikka ham kiradi deb qo'ydim. Unga qattiq jazo berganimdan keyin o'zimni ham ko'nglim qattiq og'ridi. Rahmim keldi. Lekin bolalarga qattiq qo'l bo'lish kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham men ularni juda yaxshi ko'raman. Bolalar mening hayotim. Oyjon, charchamadim. Bolding ham odammish, tushar ekan. Hammasini bilarkan de. Bular to'g'ri. Shu yer bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hali Bashorat Folbin shu yerdami? Ha, shu yerda. Ha? Kim oxirgi? Men. Sizmi? Navbat kutasiz faqat. Turamiz. Toshkentdan kelgan mehmonlar. Toshkent? Voy! Toshkent? Bizni chaqirishyapti. Sizlar navbatinglar, kelinglar. Navbat kutmaysizmi? Biz ertalab kelamiz. Toshkentdan kelibdi-yu? Toshkentdan kelgan mehmonlar navbat kiradi. Bashorat opam o'zlari tayinladilar. Yo'q, hali Toshkentga keluvdi-di? Toshkent deb turibdi-yu?
کیچی رسلی بیزه هم کتب اتران بزه چقدر قاقه گرد آورده ده نبا بس بزانه نبا چه زنگم گل آوریلی سکین کریلا شوقن سامیلا چش میزودا قمیلا خوب من؟ اشتیم باشارو توبه کلیشتی کروریلا السلام علیکم و علیکم السلام السلام علیکم و علیکم السلام خانم اوتریلا السلام علیکم السلام علیکم کف سوف کف سوف سوف خوش و علیکم السلام و علیکم السلام سوف سرخندریا، قشقدریا، تاشکند تاشکند نکه ینسلر تاشکند، تاشکند کردیم، تابتله، تاشکند اسمین عزیز اولیالر، آدملارم یاردم، یاردمیز کرک سریا سلیمه سادت کسوف دابده دابدله سادت دابه داره یخشه فامیلین الهام یاقی منم چه ابراهیموه وای قدرتین ده بله ابراهیموه نمه وای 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 یوم آباب که تیپ من وای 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 مذب قچی یپده آدم لر مینه تینک قویش میپده نمه نمه پول پول دن چوزر گنسلر نمه؟ پول؟ پول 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 قره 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 چوزی لر پول دن پول بر قره غایب دن آواز کلی یپده آواز بیرمین بیرمین پول دیش یپده پول قره قره بیاق بیری یتده مه؟ یاق یعنی 5000 قوشرکن سن آدم لرمه شونده دیبته کسوف بیرمین توخ تبتر مالن تابش کری کسوف اسمم تابته فامیلیم تابته باش منه عدوات دلی چکتر چک چک قطن کرگم بسین چک توشتن کرگم بسین چک کسوف سیهم کوریب من انه یتته بالانه یقات بای گمشتن تورمه یتته بالامه بیلگه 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 یتته بالا سیمزه یزده خاله برده خاله منو یرده کم آدم لرم پول سارش یبده قوشرکن سن یعنی همه؟ ها یعنی قوشه سن آچ به بولاریز؟ توی میده یو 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 قوش قوش کچکیت قول یبده با مزه منه قانه قوش قوش آدم لرم ایتیلی روخ مرزگیتی پول کم را آزده ایت خوی قاسد ها
Xafa bo'lsa qochib ketishadi odamlarim. Qani qo'sh. Mana. Bo'la qo'sh. Bolalar ahvol qanaqa bolalarni? Qornlari och. Och qolib ketishgandir. Susrashyapti. Hammasi yig'lab. Ishtimmi? Sarson, sargardon. Men ularni. Sori, qatdik. Mana. Ko'ryapman, ko'ryapman. Sen ularni avtovokzalda yo'qotib qo'yganmishsan. Avtovokzalda? Avtovokzalda? Ha. To'g'rimi? Yo'q, adashdingiz. Aziz avliyolarim, odamlarim, pirlar, to'g'ri yo'lni ko'rsatinglar. Bismillah rahmon rahim. Pul? Pul talab qilishyapti. Qani chiqaringlar. Bularingiz to'ymas ekan-da. Ha, uli juda ham och. Birmi. Oy, sariq qiz. Seni qayerdadir ko'rganman u. Ana. Ko'rdingmi? Bismillah rahmon rahim. Suf. O'sha chekigina. Mana. Suf. Xo'sh, endi ko'rinyaptimi? Sumpam bugun faqatlar. Yarjon. Sen ularni? Aha. Qayerdan olib kelgan bo'lsang, o'sha yerdan topasan. Ya'ni Toshkentdan. Yuklaringni esa avtovokzaldan topasan. Avtovokzaldan? Eslab qol. Shundoq avtovokzalga borsang, ana, shundoq ko'rinib turibdi avtovokzalning o'rtasida. Qayerda turganmish? Ana, ko'ringlar. Allohu akbar. Javob. Voy, bo'ldimi? Bollarni topdimmi? Topdim. Ha? Yuklaringni topdimmi? Topdim. Hammasini topdim-ku. Bollarni Toshkentdan topasan, yuklaringni avtovokzaldan topasan. Bo'ldi. Gap tamom. O'yni ochib ketdinglarmi? Rahmat. Chaq. Hammasini topib bersam ham menga xafa bo'lishadi, ha? Odamni ovora qilishadi. Tavba. Odam ham shunaqa anqov bo'ladi. Tavba. Bollarni yo'qotib qo'yganmish. Kamroq uxlash kerak edi unda. Bollarga ko'z xola bo'lib turmaysanmi? Uxlagandan ko'ra. Hatto bo'lardi. O'sha olib kelgan joyingda bo'ladi. O'z-o'zidan bola yo'qolib qolar ekan. Tavba. Juda bo'lmasa ana militsiya topib beradi. Alo. Alo. Eshityapsanmi? Ha, eshityapman. Yuklarni avtovokzalga olib qo'y. Keragini olganda, qolganini joyiga qo'yib qo'y. Aloqa tugadi. Hozir yetib borishadi. Tezlash. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, kim migala? Oygul. Oygul. Kasofat. Ha! Chaqirdingizmi Bashorat aka? Yo'q, ey. Ey, oti nima edi? Sharofat? Ha, Sharofatmi? Ha, Sharofat. Chaqirotdilar. Kelyapti. Chaqiruvmidingiz? Keyingisini chaqir. Oygulni navbati ekan. Ha, xo'p, chaqirib kelaman. Sudrayman, kel. Bo'la qol. Assalomu alaykum. Uf. Charchadim. Voy, charchadim. Voy. Ozo apa.
azgin davo olamizmi? Azgin. Azgin. Qanday to'ydin Flora? Ha, to'ydi. Mog'isanchi? Ha, to'ydi. Sodit bo'lmayap tezroq topib Toshkent ketsa yaxshi bo'lar. To'g'ri aytasan. Buxorodan topish kerak edi. Mayli. Shu ma safarga chiqibchi. Bitta narsa shunda. Gap shundaki, doim o'zimni qondim o'ylardim, nafsim o'ylardim. Bitta narsa tushundimki, doim do'stlari yordam berar ekan. Men bitta narsani tushundim. Pul bilan hamma narsani hal qilib bo'lmas ekan. Eng muhimi do'stlar ekan. Do'stlar yordam beradi. Yaxshi ham sizlar borsizlar ekan. Men ham oilada bitta farzandman. Faqat o'zimni o'ylardim. Endi tushunib yetdimki, do'stlarimni, yaqinlarimni o'ylashim kerak ekan. Esingladam, soda deb bop. Bo'llari kitob o'qilari, o'qilari endi yerdi. Ha, esingizda. Foyda berdi. Ha. Zo'r sotiga olar. Sen bo'lsa 10 dollar desa. Sarvar, olib ketasanmi? Ey, bizani olimimiz qani? Rostdan. Voy, menga aytgandilar. Haydovchini avtovokzaldan topib kelaman deb. Ey, nimaga aytmaysan boya shuni? Ey, turinglar. Dur, ketdik, yur. Bir qo'lingni, ketdik, kiringlar. Chiqamanmi? Soda tepa. Soda tepa. Qonim ochib ketdi. Bolani ham topolmadik. Hozir azgina sabr qilib tur, xo'p? Ha, hozir topamiz. Azgina chidagin qizim, xo'p? Aytdi-ku, ana xotin Toshkentdan topasizlar deb. Toshkentga boraylik. Sabr qilgin azgina. Xo'z, xo'z. Yur, yur. Ich aswat lekin. Soda tepa qani? Qani? Soda tepa. Soda tepa Samarqandda. Ularni ham Samarqandga tashab keldingizmi bizga o'xshab? Qani aytdilar. O'shanda siz bizga qaramagansiz. To'g'ri, siz bizni shunday tashab ketdingiz. To'g'ri. Endi siz orqangizdan qancha baqirding? Toshkentga borib kelasiz. Yo, yo, yo. Olmaysiz. Olmaysizmi? Olmaysizmi? Milisa maktabdan. Birga. Bu o'sha 7 bolami? O'sha. Topildimi? Topildi. Ha, hamma topildi. 4 o'g'il, 3 ta qiz. 7 ta. 7 ta. Topdim, o'zim topdim. Ha? Ha. Hammasi salomatmi bolalar? Ha, shunday. Bo'lmasa hurmatli haydovchi, yana bitta topshiriq. Men sizga hozir ismi sharifingiz yozib olaman. Xo'p. Bularni hammasini bitta-bitta uyga borib topshirasiz. Keyin menga qo'ng'iroq qilib aytasiz, xo'pmi? Bo'lmasa sizni shaxsan yoshbolalarni qorovsiz qoldirganingiz uchun javobgarlikka tortaman. Tushundingizmi? Xo'p. Qarama mashinaga. Rahmat, Milisa aka. Qarama mashinaga. Ketdik bolalar, ketdik. Начальник. 1-2 soat uxlamasam bo'lmaydi. 1 sutka uxlamadim. Qani? Qaydang. Hop, yoqilg'ini kim to'ydi? Obbo.
Sotu be. Hama bekat karadi. Yukleriz yok. O ayol sizi aldadı. Yok e. Şuna kan bir kena. Menge kara. Toshkentga biramalib yetib olaylik, a? Toshkentga boramiz de? Militsiyaga boramiz. Ota-onasiga o'zim javob beraman. Topilsa bo'ldi bolalar. Yur, Toshkentga yetib olaylik, yur. Hop. Toshkent, Toshkent ketamiz. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, keling. Toshkentga ketadimmi? Ha, Toshkentga. Tez oborasizmi? Pulini bersangiz, tez oborib qo'yaman. Faqat pulni Toshkentga borganda beraman demaylimi? Mayli, bersiz bo'ldi. Bo'ldi. Ketdi gunda. Yura qo'y. Chiqinglar. Assalomu alaykum aka. Ana u mashina orqasidan haydang, aka pulingizni beraman. Hop, ha. Toshkentga necha soatda boramiz? 1-3-4 soatda yetib boramiz. Voy. 3-4 soat? Ha. Voy, voy. Menga qarang. Sal tezroq hayding. Ha, xavotir olmang. Zippa to'g'ri borib qo'yaman, opa. Bo'le qochirishgandir. Ana, Toshkentga ham keldik. Toshkentga keldik. Hop. Pulni berib yuborsiz. Vaqtim yo'q, ketishim kerak. Pul berib yuboring. Shoshib turdim, ha. Xas, xas. Telefonni berdim. Bo'la qoling, bo'la qoling. Nechida? Ha. Xas, xas. Bo'la qoling, opa, men ketishim kerak. Al, nega qalisan yaxshi bo'lsa, gap qisqaroq ekan. Pul kerak bo'lib qoldi. Hali dugoningiz kelishini ham kutishim kerakmi hali? Voy. Qali otilmaydi. Avtovokzalga olib kelgan. Hop. Aha. Hop, tezroq. Mana oling. Voy. Meniki? Ha, sizniki. Bular ham joyda. Bo'lsangizchi, opa, bo'la qoling, men ketishim kerak. Shoshib turibman, opa. Hop, hop. Mana. Mana. Rahmat. Kamyon. Voy. Topildi ya. Rahmat sizga. Voy. Sizlarni qidirib axir topdim. Voy. Bu ham meniki. Qardonsiz, topildingizmi? Voy, biz buni rosa qidirdik. Rosa qidirdik. Ha, rosa qidirdik. Sumkangizni men o'g'irlagandim. Voy. Voy, o'g'ri. Voy, shpion. Men badbaxtni kechiring. Men ahmoqni kechiring. O'g'lashga o'g'lab olib, endi uzr so'rab turibsizmi? Uyat kerak, uyat. Folbinga ham siz haqingizda men aytganman. Folbin? Menga qara. Kechiring meni. Ana folbin aytib turibdi. Ana aytdim-u, u ham bu ham yolg'onchi deb. Shush, piyon o'g'ri. To'g'risi, sizni kundalik daftaringizni o'qib, voy, hammasini tushunib yetdim. Voy, ayg'oqchi. Men o'zim yetimxonadan chiqqanman. Bolalarga mehr berishingizni ko'rib, meni dunyo qarashim o'zgardi, saodat meni kechiring. Hali kundaligingizni ham o'qibdi. Ko'rdingizmi o'g'riligini? Odam podammas ekansiz, xo'pmi? Uyat kerak odam, uyat. Bolalaringizni topishga ham yordam beraman, meni kechiring faqat. Turib olib odam yuragini siqib, toba. Ana yetib keldik. Chamiz bolalar qanchamiz? Ana chamiz, Toshkentga yetib keldik, chuylachi. Voy, tutadi-pa. Qarang, bolalar. Ko'zingiz ko'rib turgan shu kichkina topomadik, bo'ta chiqarmadi. Do'stlar ham bolalar. Voy, bolalar. Voy, bolalar, bolalar, bolalar. Bolalar. Endi qarang, hayotingizni o'zgartiring, xo'p? Omad sizga, omad.
olmay keldik. Kichkina. Soda tepa. Soda tepa. Soda tepa. Soda tepa. Soda tepa. Soda tepa. Yugurilay. Ketmasan. Bo'lsin. Nimalar bo'ldi bo'ladi? Yaxshi ham. Yuqoriga bordi. Tog' zora qulaganda. Voy mana bolalarim. Mana bolalarim. Mana bolalarim. Nima bo'ldi? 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 Nima bo'ldi